Ular negr bo'ldi. Bugun sizlar bilan birga bo'laman Crosslist. Va bu video ikkinchi qismi. Like qo'yinglar, sizlar uchun от души rahmat. Ana yerni videoga ololmay qolib ketdim. Просто так tugma bor ekan, shuni bosish kerak ekan. Bo'ldi, просто так. Narigi topshiriq, ya'ni shu topshiriqqa keldim. Bo'lmasa videoni boshladik. Xo'p, короче, bola, mana bu tugmani bosib qo'yamiz, qarab qo'yamiz. Shut both eyes. Ko'zlaringni och. Tushunmadim. Ko'zlaringni och. Nima degani? Ye. Ana yernikilar. Nima deb o'ylaysizlar? Mayli. Shuni tekkizishga harakat qilib ko'ramiz. Qani teganikin, nima deb o'ylaysizlar? Tegsa like bosinglar va obuna bo'linglar. Tegmasa mayli. Obuna va like bo'linglar. Ela desce, ela sobe, o baile é pressão. Hozir bir minut tegdimi? Tegmadi. Xo'sh, nima yana boshqa narsa bormikin? Sal. Tegdimi? Tegish kerak edi, nimaga tegmayapti? Bosh bitta fikr bor. Bu yerga kiramiz, настройка ga kirib, video degan bosamiz va full tugmasini qo'yaylik. Ana, нормальный bo'ldi. Давай. Mayli, ikkinchi tegdim. Tegsa like bosasizlar va obuna bo'lasiz. Tegmasa endi mayli, xo'p. Obuna bo'lmasanglar like o'zini bosib qo'yasizlar. Tegmadi. Hozir. Hozir bir minut tegdimi? Tegmadi. Xo'sh, nima yana boshqa narsa bormikin? Sal. Tegdimi? Tegish kerak edi, nimaga tegmayapti? Bosh bitta fikr bor. Bu yerga kiramiz, настройка ga kirib, video degan bosamiz va full tugmasini qo'yaylik. Ana, нормальный bo'ldi. Давайте mana bunga tekkizish kerak. Tegmadi, nimaga tegmayapti? Sal qotyapti, no. Sal bo'lyapti, nimagadir tegizolmayapman. Hozirda pauza. Tegizdim. Tegizdim bo'ldi. Mana. Давай. Hozirgina tegyapti. Nimagadir. Hop, mana. Yes. Xo'sh, hozir bu safar aniq tegizaman. Aniq bu safar tegizish kerak. Yo'q. Mana endi haqiqatan tegizamiz. Mana. Yo, tegmayapti. Mergan emasman uncha men, mayli. Xo'p. Tegmadi. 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 Tegmayapti. Oxiriga kelganda nimagadir tegmay qoldi. Mana. Mana. Nimagadir yo'q, tegmayapti. Mana senga yaramas. Mana. Mana senga. Xo'p, nimagadir judayam tegizolmayapman. Xo'p. Ne qilaylik-da, sal harakat qilib ko'ramiz. Yaxshi emas, negadir. Tegiza olmayapman. Tegizdim, nihoyat tegizdim. Ye. Mayli. Yana to'g'rilab olamiz. Bizni teleport qildi. Bo'lmasa hozir video qani, mana videoga kiramiz. First personni, yo'q, first person emas edi. FOV mana bunday qilib qo'yamiz. O'zimga moslab. O'zim menga mana menga to'g'ri keladigan 100. Menga mana shu to'g'ri keladi. Xo'p, sal. Yeah, yo, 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 yo. Iltimos, please, please, please. No. Yo, yo, bir yarimta joy. Hop. Mana Infinity Unbreaking. Hop, mayli. Mana buni qo'yib qo'yamiz. Disco disk. Mayli, bular lavada pasti bo'lib ketsa ham o'zim o'lmasligi kerak edi. Ye? Nimaga bu yerda yana mana bu? Shu mana bor ekan. Yana tekkizish kerak bo'ldi. Yo. Uzoq yillik azob. Mayli, o'zim tekissam xabar beraman. Bo'ldi. Нормально. O'tdik. Mana bundan bosib qo'yish kerak bu safar. Ana, нормально, нормально. Нормально. Bularni hozir tashlab yuborish kerak. Bo'ldi. Zo'r. Ana. Nima? Yo'q. Men buni kutmagandim. Mayli. Sal mana bu yerdan ehtiyotkorlik bilan o'tish kerak. Bular menga xalaqit bera olmaydi. Yo'q, xalaqit bera olmaydi degandan keyin nimaga tushaman? Mayli. Bu yerda night vision berildi menga, menimcha. Yo'q, lava borligiga shunaqa ekan. Da, lava borligida shunaqa bo'ladi-da. Yorug'. Shu effektni yo'qotsa bo'lmasmikin-a? Xudo. Men sizlarga nima qildim? Aytinglar-da. Bolalar, nimaga like bosmayapsizlar? Va obuna bo'lmayapsizlar? Nimaga? Men sizlarga nima qildim, bolalar? Xo'p, nihoyat ko'zim ko'r bo'lib qolmadi. Nima mana yerda? Mayli. Shu joyda stop. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va like. Iltimos, like bosinglar va obuna bo'linglar. Sizlardan boshqa narsa so'ralmayman, so'ramaymiz. Просто like va obuna tugmasini bosib qo'ysanglar bo'ldi, o'zi yetarli bo'ladi. Menimcha, mana bu yerdan bunday qilib o'tish kerak. Hozir. Yo'q, o'tdim. Нормально. Iltimos, like bosinglar. Bu video 4, bu safar 5 ta like yig'aylik-da. Davomi chiqadi. Ye, bu yerda. Men qanaqa qilyapman? Qanaqa qilib o'taman bu yerdan? Xo'p, mayli. Boshqadan xabar tushundim men qanaqa qilib o'tishni. Xo'p, mana. Mana bu yerdan bundoq sakran kelsizlar, mana narvondan tushmasa kelsizlar. Прямой sakrar yugurar ekansizlar faqat. Mana bu yerdan keyin mana bu yerga tushdim men. Hozir men jonim ketganini his qilinglar. Xo'p, bu yerda nima qilish kerak? Просто так yurish kerakmi? Nimaga lava? Mayli, o'taveramiz. Yurib ketaveraylikchi, nima bo'lar ekan oxirida? Nima? Mayli. Ye, men bu yerda qanaqa qilib o'taman? Savol. Nima bu yerdan nima qanaqa qilib o'taman men? Savolda, bolalar. Qanaqa qilib o'tish kerak bu yerdan? Mana nimaga bu yerda baryer bor? Baryer, savol. Nimaga bu yerda baryer bor? Baryer. Hozir pauza. Xo'p, короче, qanday qilib o'tish men sizlarga hozir tushuntirib qo'yaman. Mana bu yerda hozir o'lib qoldim. Nima qanaqa qilib o'tish, narigi narsadan o'tish umuman tushunolmadim. Mana bunday qilib o'tasizlar. Mabodo agar bu kreativdan o'tdi, aytganimdek bu yo'q hozir. O'shqadi. Запись yo'qmaganda. Bu kreativda o'tdi. Bu adventure, to'g'rirog'i mod bolalar. Короче, bu hech qanaqa kreativdan o'tsa bo'lmaydi bunda. Kreativga o'tsa, kreativ narsasiga ana mana shu qilib o'tiladi. Mabodo endi shubhalansanglar deyapman-da. Mayli. Bu yerda qanaqa qilib o'tilar ekan, menga shuni tushuntiringlar-da, bolalar. Yo'q, bu yerda hech narsa yo'q. Mana bu yerda emas. Nima deb o'ylaysizlar? Mana bu yerga tushamiz. Yo'q. Hech narsa bo'lmadi. Bo'lmasa ana shu yerdan bu qismni o'tolmasak, narigi qismdan aniq o'tamiz. Xo'p, albatta kommentga yozib qoldiringlar. Nimaga mana bu yerda narsa qilgan? Menimcha, sal tushungandayman. Sal tushungandek bo'lyapman desam, yo'q, tushunmadim. To'g'risi, tushunmadim. Mana yerga nima qilib tushish kerak ekan? Yo'q, mayli. Menimcha, bolalar, bundan hozir o'tolmayman. Yo'q, o'tdim. Mana yerga bunday qilib sakrash kerakmikin? Yo'q, bu yerdan sakrash iloji yo'q. Просто так qo'yib qo'yishgan menimcha. Mana yerda bekorga bunaqa blok yo'q-da, bolalar, nimaga ekan? Bilganlar kommentga yozib olinglar. Iltimos, bolalar. Xo'p, mana yerga nima ekan, bunday qilib o'tish kerakmikin? Yo'q, chiq. Yana tushamiz. Bo'pti. Короче, bu narsadan o'tolmadim, nimagaligini bilmadim. Nimagadir o'tolmayapman. Bilganlar kommentga albatta izohlaringizni yozib qoldiring. Xo'p. Mana yerdan o'tish вообще iloji yo'q. Judayam demoqchi edim. Вообще. Endi o'rganib qo'yganman. Xo'p, mana yerga kirib ko'raylik-da. Yo'q. What about me? What about me? Deydi. Bu yerdan qanday qilib o'tsa bo'ladi? Savol. O'tsam, o'zim sizlarga xabar beraman. Xo'p, короче, bolalar, o'lishga to'g'ri kelib qoldi. Bilmadim. Xo'p, ana yerdan qanaqa qilib o'tish kerak ekan? Agar bu safar bo'lmasa, narigi safar. Mana bekorga emasdir, bolalar. Nimaga deb o'ylaysiz? Nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, bittada yo'q. Mayli, mana yerdan chiqamiz. Chiq. Давайте mana shu yerdan o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Nimaga o'tolmayapman? Hozir endi sakradim. Давай, ikkinchi dubl. Давайте, mana yerdan o'tish sal qiyinroqda, bolalar. Chekkadan o'tib ko'ramiz, bolalar, bo'pti. Bu o'tish iloji yo'q menimcha. Yo'q, o'tish iloji bor ekan. O'tish iloji bor ekan. Va baryer bo'ladi deb o'ylagandim. Yaxshi. Yo'q, bu yerdan menimcha hozir mana bu yerga boshqa. O, tugmami? Давай, tugma bor ekan. Nimaga qilib tushdim? Menimcha, men to'g'ri yo'lni topdim. Aniq topdim. Xo'p, men ham tasodifan topib oldim. Nimagaki, men bilmasdim bu yerda nima borligini. Просто так qaradim. Bekorga emas-ku deb o'yladim. Nima bo'ldi hozir? Nima bo'lishi kerak? Bakmi? Nima bu? Yo. Nima yo'qolmadi? Bilmadim endi nima bo'ladi bu yog'iga. Nima bo'lishi kerak? Что-то bug. Aniq bug. Nimaga buglar tiqilib yotibdi bu yerda desam, mana yerdan o'tish iloji bo'lishi kerak. Nimagadir hozir ana yerda dastak bor. Ana shu yerdan o'tsa bo'lmayapti. Tepaga chiqish kerak menimcha. Teleport qilish kerak edi. Nimagadir o'shqamayapti. Bug, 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 bug. Menimcha aniq bug. Xayr, sizlar bilan Crossin Beast. Xayr, sizlar bilan Crossin Beast bo'ldi. Maza qilib dam oldinglar degan umiddaman. Shu 4 ta 5 ta likedan keyin bolalar. 5 ta laykdan keyin davom chiqadi. Iltimos, layk bosinglar. Uchinchi qismi ham chiqadi, albatta. Xayr, sizlar bilan Cross Mist bo'ldi.